Neo buxgalter kursi haqida qisqacha ma'lumot do'stlar. Neo buxgalter bu boshqacha kurs. Yangi darajadagi kurs. Tizimli kurs do'stlar va ko'p joylarini biz yosh buxgalter kursidan farqladik va albatta sizlar uchun manfaatli bo'lishini xohladik. Do'stlar, endi kursimiz 7 oy o'zi aslida edi oldin. Faqat qo'shimcha endi amaliyot qo'shildi 2 oy. 7 + 2 formatiga o'tdik do'stlar. Bizning kurslarimiz nimaga 7 oylik haqida oldingi videolarimizda ham aytganmiz. Gap bu yerda sifatni ta'minlash maqsadida do'stlar. O'sha sifatli bilim egasi bo'lishni xohlasangiz, aynan 7 oylik kursda o'qishingiz talab qilinadi. O'zi umuman ko'pchilik buni tushunib yetishdi. Chunki biz ijtimoiy tarmoqlarda, ommaviy axborot vositalarida bu haqida aytdik, lekin xursandman, ko'pchilik tushundi bu narsani. Xo'p do'stlar, 4 oyning ichida siz o'qiysiz, 4 oy davomida. Bu Neo buxgalter birinchi modul davri. Buning ichida nimalar bor? Buning ichida buxgalteriya nazariyasi 0 dan balansgacha, o'sha forma 1, forma 2 ni siz tushuna olasiz. Bu nima degani? Balans va moliyaviy natijani o'zingiz tayyorlay olasiz. Qog'oz variantda ham, adresda ham tayyorlay olasiz. Оборотgan tushuna olasiz va undan tashqari soliq hisobotlaridan aylanmada olingan soliq, foyda soliq, daromad soliq, ijtimoiy soliq va undan tashqari eng asosiy joyi bor do'stlar. NPS reyestrlarini ham jo'natgan holatda, may soliqda hisobotlarni topshirgan holatda o'rtacha darajali buxgalter bo'lib chiqasiz va bemalol ishlay olasiz 4 oydan so'ng. Lekin bu sizga yetarli bo'lmaydi va A darajali buxgalter bo'lib chiqasiz o'zi aslida va ishlay ham olasiz, lekin bundan siz yanada rivojlanmoqchi bo'lsangiz, yana 3 oy qo'shimcha o'qishingiz kerak bo'ladi. Va B darajali buxgalter bo'lasiz. Sizga boshida A darajali sertifikat beramiz, keyin B darajali sertifikat beramiz. 7 oyni tugatasiz. Qolgan 3 oyda nima bo'ladi? O'zi aslini olib qaraganda, o'sha B darajali buxgalter bo'lish uchun siz soliq kodeksini, ya'ni mana soliq kodeksi do'stlar, shuni mukammal o'rganishingiz kerak bo'ladi. Mukammal degani nima degani? Mana shundan foydalanishni bilishingiz kerak. Tekshiruvlar keladi, o'shanga javob berishni o'rganishingiz kerak. O'sha 3 oyda davom etadi do'stlar. Bizda dars jarayonlari hammasi amaliyotga asoslangan holatda o'tadi. Amaliy o'rgatamiz darsni. Hamma darslarimiz shunday. Va 7 oyni tugatasiz, B darajali buxgalter bo'lib chiqasiz. Ana endi do'stlar, biz sizdan so'ragan edik, siz aytdingiz, amaliyot kam dedingiz. Biz esa buni amalga oshirdik va biz 2 oy sizga bu majburiy emas. O'zi 7 oyni o'qish majburiy do'stlar, lekin bu aytayotganimiz majburiy emas, lekin ko'pchilik so'rashdi bizdan shu narsani, shuning uchun biz qilyapmiz buni. 2 oy amaliyotda o'taysiz. Va bunda siz qanday o'taysiz? Bunda dars bo'lmaydi. O'zingiz kelasiz yoki ertalabki soat 9 dan 13:00 gacha kelsangiz bo'ladi yoki 14:00 dan kechqurun soat 18:00 gacha kelsangiz bo'ladi. Va biz sizga bitta firmani taqdim qilamiz. Real ishlab turgan firma yoki siz o'zingiz firma olib kelsangiz bo'ladi. Faoliyatiga qarab, masalan, siz oziq-ovqat magazinini ochishingiz mumkin yoki ishlab chiqarish va biz shu asosida siz bilan birgalikda 2 oy davomida shu firmani 0 dan tiklaymiz. Va siz ana endi uni hujjatlashtirish jarayonidan o'zingiz qilasiz qo'lingiz bilan va mana shuni biz amaliyot dedik va o'zingiz so'radingiz, shunday amaliyot qilib bering deb mana taqdim qildik sizga. Va bu Neo buxgalter 3-modul deyiladi do'stlar. Va siz C darajali buxgalter bo'lib chiqasiz. Kuchli buxgalter bo'lib chiqasiz va bemalol bosh buxgalter sifatida katta-katta korxonalarda ham ishlay olasiz agar C darajali sertifikat olsangiz do'stlar. Va A, B, C sertifikatini olsangiz, biz sizga o'sha o'zimizda mashhur bo'lgan yosh buxgalter kursining sertifikati bor edi bir paytlari. Endi bir paytlari emas, biz yaqinda yopdik. O'sha kursni sertifikatini ham olasiz. Ya'ni u kursimiz katta taqdimotda, o'sha oldin biz nimada qilardik? Yoshlar ishlari agentligida qildik, keyin ogohiy teatrda qildik. O'sha yerda sizga taqdim qilamiz, xudo xolasa. Juda ham manfaatli bo'ladi, xudo xolasa. Neo buxgalter kursimiz hammamiz uchun manfaatli bo'lsin. Yangi kurs, yangi darajali kurs va Finlight akademiyasi tomonidan yaratilgan do'stlar. Hech qayerda yo'q bunday kurs, O'zbekistonda yo'q. Shuning uchun bu narsani siz faqat Finlight akademiyasida o'rgana olasiz. Do'stlar, biz
O'zbekistonda birinchi bo'lishni xohlagandik va endi esa biz dunyoda birinchi bo'lishni xohlayapmiz. Moliya va buxgalteriya sohalarini chuqurlashtirilgan tarzda o'rgatadigan akademiya bo'lmoqchimiz. Dunyoda birinchi bo'lmoqchimiz. Shuning uchun shu yo'ldan davom etamiz. Faqat sizlardan so'raydiganim, biz bilan birga bo'ling, biz bilan birga rivojlaning. Finlight, sifat va natijani qadrlovchi akademiya. Sog' salomat bo'ling.